kim sizi cinni kotganı yok. Cinni adamı cinni kısa böyle. Mana cinni duasılar mı? Hiç kim sizi cinni duakganı yok. Man cüdayım kuvnak, şok, alo keyfiyatli boşlu uçman. Toshkentdan gapiramiz boshlovchisiman. Assalomu alaykum. Xo'p, alo, kimno? Eng chiroyli, eng donno, eng quvnoq, eng aqlli, eng pozitiv. Kim o'zini maqtaydi? Eplagan. Hop, bo'pti. Oldin keling, men sizga bitta hazil qiling. Xo'p. O'sha hazilga qarab turib, keyin kulishni boshlaysiz. Kelishdingiz? Ha. Eshting. Bittasi yangi telefon. Qahva mo'a bering. Abba. Bittasi yangi telefon sotib olibdi-da. Menga sovg'a qilmabdimi uni? Yo'q-da. Ha, bunga yetib bo'lmaydi. Savollari ko'p. Xo'p, xo'p, ayting, jim o'tiraman. Xo'p, bittasi yangi telefon sotib olibdi. Telefonini orqa cho'mchagiga sotdi. Ha, menga o'xshab, men bozorda o'g'irlatganman, orqa cho'mchagimda solib telefonni. Xo'p, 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 jim o'tiraman. Orqa cho'mchagiga solgan ekan. Ha. Keyin bunday qilib tez o'tirib olsa, qirs debdi. Shim yirtilibdi. Qirs degan ekan, keyin ey xudo ilohim qovurg'am singan bo'lsin debdi. Belim. Ha. Ya'ni mana shu yerda kulish kerak. Men sizga oldindan to'la bo'ldim kulguni. Men kulib bo'ldim uje. Kulishli bo'lish uchun kulgili latifa kerak. Masalan, bitta latifa bor. Xotini bilan hech qachon bozorga borib bo'lmaydi. To'g'risida, bozorga borib bo'lmaydi. Xotin bilan borib bo'lmaydi. To'g'ri, chunki men ham bozorga bormayman. Nima bormaysiz? Men bozorga emas. Oxirgacha eshitmayman. Tanish bu, bu latifa juda tanish, qayerdadir eshitganman. Ha, hozir meni latifam oxirgacha eshitinglar. O'zingiz latifangiz. Meni latifam. Xotin bilan bozorga borib bo'lmaydi, chunki bozor nima bo'ldi? Bozor eshiting, bozorga borib bo'lmaydi, chunki bozorda xotin kishi kiyinadigan bo'lsa vaqtin. Nimaga mana naq qo'yasiz? Nima bu pasha? Yo'q, bu anaqa. Nimaga mana boshqa latifa eting? Boshqa latifa? Yo, mana shu latifa, mana yaxshi ko'rgan latifam. Yaxshi ko'rgan, o'zingiz latifangiz. O'zimni latifam. Yo'q, men buni eshitganman-da, bu boshqa joyda. Qayerda eshitgansiz? Boshqa odam. Mana hozir eshityapsiz. Yo, o'sha boshqa odam eshitdi. Boshqa odam aytganini eshitganman-da. Kim tanlaydi-da ular? Odam. Ma'mur aka. Sizlar eshitasizlar. Shuni bo'yingiz 180 gradusga aylantiring. Nimaga men bo'ynimni mana qilib bo'shatdim? Avaz. Qo'qilmay kerak. Bunday gullarga turkilar qo'yasiz, avaz. Yo'q. Sal to'g'ri bo'lsin. Hozir so'rov. Kallasini aylantirganda. Nima qilyapsiz? Nima qilganda men yo'q bo'lib qolmoqchi edim-da. Ko'rsatib yaray qizaloq. Bizda ilinjangiz faqat Ma'mur xonimni deb ko'rsatuvda. Yo'q bo'lib qolamas ekanmisiz uje? Azgina qoldilar. Yo'q bo'lishlari. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Keling, keling, keling. Keling. Bekorga. Mana Mamat bu yerga o'tiring. Bizning ko'rsatuvimizga yurib kelishgan. Uchib kelishgan, sehr orqali paydo bo'lishgan, lekin dumalab salto otib kirishmagan bilan. Xo'sh kelibsiz. Xo'sh kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan juda xursandmiz. Bilasizmi, agar hozir siz avtorlik ariza yozsangiz, juda ham katta mablag' pul ishlab olishingiz mumkin. Hozir mana shu yerda bir inson sizni latifangizni o'zlashtirib, xalq oldida Toshkentdan gapiramiz studiyasida baqirib aytib berdilar. Endi bizda mana qani uni sudga berasiz. Uni fuqarolik sudiga oshiradi. Oyligidan ma'lum miqdorda ushlab qolish sharti bilan. Nima foydasi bor, foydasi bor. Unda foydasi qoladi deydi. Yugurganing qoladi. Yo'q, baribiram o'zbek xalq og'zaki ijodlari deyshadi. Shunga misol aytib beraymi? Ha. Mashinadan pul o'g'irlandi, mashinamdan. Hayotda. Hayotda. Ha. Pul o'g'irlandi, keyin yo'likiga qildim. Aha. Sam keldi-da, tergovchi keldi-da, qancha pul o'g'irlandi dedi. 500 ming desam. 500 mingga dedi, 5 marta kelib ketasiz-da dedi. Ovora bo'lib dedi. Mabodo o'rin ushlasak yana kelasiz dedi. Nima qilish kerak desam, shu mashinam signalizatsiya ishlab ketuvdi, kelsam pul turgan ekan. Adashmovchilik bo'libdi deb yozib qo'ya qoling degan. Ya, Avazxon konsert qachon chiqarasiz? Men kutyapmanmi konsert? Alisher unaqa demang, hozir menga qarab sizlarniki qachon chiqadi deb qoladilar. Yo, men sizlarniki chiqadi. Ha, bizniki tayyor. Bugun boraman mana. Xudo xolisa bugun boraman ko'rishga. Tayyor. Tayyor. Mana shu oy chiqaramiz, xudo xolisa. Chiqaringni. Men kutyapmanmi? Oxirgi qo'ng'iroq, so'nggi qo'ng'iroqqa chiqaring. Bizlar ham so'kinishni boshladi. Daqiqa qo'yib so'zlar. Instagram. Nima deyshot? Nima deyshot?
Çıkarsın, çıkar. Ayyo, sansıraş kim? Sansıraş kim? Kıyım mı çünkü öyle çıkarız? Nainsaflar diyor. Aybdar koşuyor. Kim interiyor? Ya ben düştüm. Biz bir cadı koşup aldık dedim. Ama sizin konseriniz böyle yaptı. Çakırayım ben düştüm ki vardı dedim de. Açığı cüde mezak kıldım. Ama sizge rahmet. Rostan mazak kıldım, cüdü mazak kıldım. O arada buldu duvarlı. Varamaz ki karamaz, buldu duvar. Şu derecede konsert buldu, ortağlar indi. Yine yani iki yıllı toplanıp kalırdı. İki yıllı gene var. Buldu, ama çarçap gitti. İdeyelerini o zingiz yazar size. Hama hazırlarını, sahne korunuşlarını. Ama zahında doğru, mesela yolları acayip. Mesela biz, mesela gahıda kılgen işimizi oddiy holatda o'tkazib yuboramiz. Lekin bu iş qanchalik kulgili ekanligini so'z bilan chiroyli qilib ifoda qilib beradigan zo'r qiziqchi. Va undan tashqari tarbiyaviy ahamiyatlarga ham ega. Hayotda biz ahamiyat bermaydigan xatolarimizni sizning hazillaringiz orqali ahamiyat berib, shuni tuzatamiz ham. Juda ham foydali konsert berasiz. Avaz Oxunda 3ta zo'r yo'l bor. Men shuni sezamanki, baribir ustoz san'atkorlarni har biridan o'ziga xos kerakligini qabul qilgansiz, to'g'rimi? Masalan, oladigan bo'lsak, so'zlovchi, so'zlovchilik tomonlama Hojiboy Tojiboyevdan olganlar. Yana shogirdlar kelyapti, qarsanglar. Madan Uyg'ur nomidagi teatr institutining estrada fakultetini yana qiziqchilar tayyorlaydigan yoki estrada konsertni boshqaruvchisi, xolos qo'shiqchilar tayyorlaydigan fakultet ochilgan, o'shalarni bir kurs bo'lib kelishyapti, mana yaxshi keldinglarmi? Endi bitta sinab ko'ramiz do'stlar. Men mana shu mashhur marhum san'atkorlarimizning ovozlarini ozgina o'xshatib bermoqchiman. Agar o'xshasa, qarsaginglar ayamaysizlar. Sahnada ustoz san'atkorimiz O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Nabrahim bo'lganda nima derdi? Xalq artisti, sizlar bilasizlar. Assalomu alaykum. Shudgi shilalardalar yo, tabassum shaylarlari. Sevirdi balası buzoq bo'ladi. Şöyük dostlar, öbürlüğünüz uzağa bana bir gerek abi. Sizin ovozingiz mi okşaydı? Yapırış, internasyonlar ya. Sözlüğü için tamamlama. Lekin, mesela sözlegende her bir vakiyanı birbirine bağlaşın ise Mirzabek hal mıydıftan o geldi? Eğer hata yapıp yapken bu sabah içiniz mümkün avaz. Sizden o gence öyle mi ama? Sizge vazife okuyam. Değil mi vazife? Xotiningiz ko'chadan janjal qilib kelyapti. Kutib olishingiz kerak. Ovutishingiz kerak. Oson ekan-ku? Osonmi? Ovutib o'tirmayman-man. Nima qilasiz? Gapirib o'tirmayman-man. Bitta qarayman bo'ldi. Bitta qarayman. Manaman degan ayol ham jim bo'lib qoladi. Oy. Bitta qarayman. Bo'pti uka. Bo'lmasa boshladik. Marhamat. Oson-ku. Bitta qarayman. İkide hem karamayman. Karamam. Geldi mi? Aç, bitti karayman de. Ben karamam. Yine bitti karamalı bende. Korku tarış mümkün bak ya. Öldü karayın o sizge. Mümkün mü? Mümkün. Buldu gap yok. Şuna kabul edin. Üçüncü adam kimdi böyle İslam? Men. Çırayını men de o geldi. Yok. O Avaz Oxunning karyerasi singan kun bo'ladi. Sizdan olgan bo'lsam. Men aytmoqchi bo'lganim, 3-chi inson u ham ustoz san'atkorimiz, Alloh rahmat qilsin, Obid Asomov. A, Obid aka. Obid Asomovning ham o'ziga yarasha manieralari bor. Gohida sahnada Avaz Oxunni ko'rganimda haqiqatan ham manieralarini ishlatadilar. Bu odamlarga qiziq. Talabali paytimizda endi biz kursdoshlar bilan nimaga jo'natishdi? Parkka jo'natishdi, spektakl qo'yib kelasizlar dedi. Qo'g'irchoq spektakli. Shirmalarni olib olganmiz, 5-10 ta bola bor. Yosh, umidli qiziqchi. Hali yosh, lekin umid katta. Avaz Oxun. Demak, bu degani Avaz Oxun mana shu 3 buyuk ustozlarimizni yaxshilab kuzatib, ularning muxlislari. Shundaymi? O'z o'rnida baribir ham o'zini yasi bor odam hisoblanadi. Masalan, 3 ta odamdan olib va bitta birlashtirib bitta odam bo'lib va yana Avaz Oxunni ham qo'shib 4 ta odamni birlashtirib. Bu sizning iloji yo'q.
Ko'ringlar, mana shu oxirgi konsertini Avaz Oxon. Avval chiqsin. Ko'ringlar, maza qilasizlar. Chiqaring tizimni. Hozir siz muxlislarni yana ham ko'proq g'azablanishiga olib kelyapsiz. Nega g'azablan? O'zi shunchalik ham kutishyapti o'zi shunday. Tantirab yozishyapti u. O'zi shunday ham, ha. Alisher endi. Olovga anaqa sepkandik, yo'q, ko'ringlar lekin. Ko'ringlar lekin. Avaz aka, sizga bitta iltimos qilaman. Keyin safar konsert berganingizda, xudo xolisa, birinchi menga taklifnoma bering. Men gul ko'tarib boraman sizning konsertingizga. Hammalaringizga birinchi qatordan. Ha. Oy, rahmat. Rahmat. Orqamasmi birinchi qator? Yo'q. O'zi sahnaga chiqib rol, obraz ijro etsak ham zo'r bo'ladi. Yo'q, qo'ying. Avaz olib konsert. Yaxshi, yaxshi o'zi. O'zgartirish yo'q. Tegmang shu konsertga chiqaman deydi. Tegmang. O'zi yaxshi. Biz konsert qilayotgan paytimizda dizayn guruhi shu yerda repetitsiya qilayotgan. Ha, shunaqa edi, shunaqa. Sizni balkondan kuzatganmiz konsertingizni. Ha, ana. Ko'rmadim deydi. Tudum, tudududududum. Ko'rmaganman dedim. Hamma yigitlar shu yerda tepada repetitsiya qilayotgan. O'sha paytda. 28 kun qiziqchilarning konserti bo'ldi. Ketma-ket qiziqchilar. Menimcha shuning uchun siz chiqarmayapsiz diskni. Hozir odamlar to'yib qoldi ozgina. Bitta mana emas, bitta hozir boshqa bir yana bir 4 ta konsert bor hozir. Avazniki undan boshqa dunyo. Avaz Oxunniki umuman boshqa. Lekin qiziqchilik borasida mana ustoz san'atkorlarimiz, guruhlar bor, jamoalar har kimni hazili o'zgacha formatda. Har kimni o'zini pochirk deydi-yu, o'zini imzosi bor. Kimniki emas, Avazniki. Sizga Siz nimagadir Alisherdan faqat muxlislik holatlarini sezyapsiz. Futbolist emasmisiz Avaz aka? Biz ham muxlismiz, lekin Alisher Uzoqovni futbolga bunchalik muxlislik qilganini ko'rganmiz, lekin Avaz Oxunga bunchalik muxlislik qilganini men birinchi marta guvohi bo'layapman. Avaz ijodkorda kam deb bizda Sevara Nazarxon yaxshi ko'radi. Ha, bizda kam bunaqa ijodkorlar, professional ijodkor. Iloyim uzoq yashang. To'g'ri aytdilar-da, Sitora, mana misol uchun bizlarni do'stlarim, ijrochilar ko'p haqiqatdan bizda. Bizda hammasi o'zimiz do'stlar. Misol uchun dizaynda, millionda, boshqa joyda hozir. Lekin bizni bunchalik maqtamagan. Pokaleniyada, to'g'risi. Misol uchun o'xshamasa, men borib sirasi yuziga aytaman, o'xshamadi deyman. Ba'zi birlari xafa ham bo'lib qoladi-da. Lekin mana o'xshaganini o'xshadi deydi. Avaz Oxun, shu darajagacha yetganingizda kimdan minnatdorsiz? Kimdan xafa bo'lgansiz? Qaysini xato deb bilasiz? Qaysi birini yutuqlaringizni? Endi hozir ham aytdim-ku, o'sha bizga baribir o'sha san'at oliygohida o'qiganimiz foyda berganda. Eski shkolaga ilinib qolganmiz. Maktab borligi bilinib turadi-da baribir, chunki aynan bizni soha bo'yicha yo'q. Yo'q. Bizni soha bo'yicha yo'q. Rahmatli Shuhrat Abbas, Familiya Fyodorovna. Qo'g'irchoq teatr rejissyorligi. Lekin anaqa bitta-da baribir. Maktab bitta bo'lib o'qirdi-da. Muhitni o'zi o'qitib qo'yadi. Atmosferani o'zi o'qitib qo'yadi. San'at oliygohiga abituriyent bo'lib kelganimda esimda bor, darvozasini oldidan bu burchagida kimdir monolog ijro etyapti, kimdir rol ijro etyapti. Kimdir esa qo'shiq aytadi. Qo'shiq aytadi, har xil obraz. Xuddichi, ha, ajoyib bir planetaga tushib qolgandek qilardi. Kechqurun 12 gacha o'tirib ishlardik. Avaz Taloviy gapirib bergansiz esimda. Tarozga solib berardi-da, oshi. Juda ham yaxshi va paytlar edi. Oshxonada san'at oliygohida o'zimiz o'qigan va teatralni. Eski oshxona, xudojniklar bilan san'at oliygohidagisi. Mana Glinkadagisi. Endi hali qiziqchi bo'lganingizdan keyin qidirib yurasiz-ku, oshxonaga kirsam, oshni tarozida tortib beryapti-da. Ha. Anaqa qo'yapti. Ya'ni eski to'. Ikkita toshi bor. Bittasi yarim porsiyaniki, bittasi bir porsiyaniki tosh. Ha. Qo'yapti, kosani qo'yib turib, kapkir bilan solib-solib beryapti-da. Bilmadim nima uchun shunaqa qilyapti. Keyin man o'shani mundoq kuzatdimda, yana o'zimdan qo'shdim o'shanga haligi. Bizda bespirimetka deydi-yu. Ha, ha. Man oshxonaga kirdinglarmi, oshni tarozda tortib beryapti dedim-da, o'sha holatni ko'rsatib berdim. Bu toshni qo'yapti, kosani qo'yapti dedim-da, kapkir bilan mundoq-mundoq soladi-da. Solib turib, mundoq oladi, mundoq tashlab, yana mundoq tashlab. Kelmayapti-da tarozi. Yana ozgina oladi-da, mundoq-mundoq qilib. Daha kıladı, kapkırına sançıp koyup. Daha kıladı. Gürüç yer mi böyledi? Daha kıladı. Şu bitti gürüç. Kop koysa. Ağır böyle. Ağır böyle. Kop koysa bak koyat. Ne yapıyorum? Ya ahire. Ne kıladı? Yani boş da yazsın. Oy kıdı.
4 klas kelgan. Yana bitta narsa bo'lgan. Bilsanglar, hali bo'ylari uzunroq topa bo'lardilar. Qaysi fandan dars beradi? Ofitsiant yurardilar, opa. Opa. Endi opa shunaqa chaqqonidiki, o'zi talaba zo'rg'a ovqat oladi. O'shani ham aytdingiz-siz ham. O'zi zo'rg'a ovqat oladi-da. Yarimini yeb bitta kursdoshim bilan yaxshimisan, tuzimsan, keyingi parda nima deb, nima qilsa olib ketib qoladi. O'shani ham aytuvdim-da endi, o'sha opani ham aytuvdim. U mendan xafa bo'lib qolgan, keyin bir oy men oshxonaga kira olmaganman, ko'chada qolganman. Kira olmagan sababi talabalar eshitgan u endi konsertda eshitganiga. Opa kelsa ovqatini ham to'sib olamiz, nima qilib. Ondan qilsa opaga tegandi endi. Voy xudo. Shunaqa hali. Lekin juda ham zo'r davrlar edi. Zo'r edi. Endi o'sha o'qiganimiz foyda bergan. Keyin ustozlar, masalan, Ma'mur aka Umarov ustozimiz. U inson albatta shu. Endi mana bizni yo'nalishimiz o'xshaganligi ham u odam Hojibek aka bilan ijod qilgan odamda. Ularda juda yaxshi sistemasi, juda yaxshi bilanlar ular. Ikkalasi ham fikr bo'lgan, bitta odam bo'lganda ikkalasi. O'shaning uchun ustozimizdan ham juda minnatdormiz. Ustozlardan siz hozir ham Ma'mur aka bilan azgina maslahat olib gaplashib turasiz, to'g'rimi? Ha, hozir ham. Ular konsertda. Ha, har doim. Shogird chiqaryapsizmi? Ha, shogirdlar bor. Xo'sh, Avaz aka, bizda qiziqarli shart bor va bizda shartimiz ha yoki yo'q sharti. Agar siz tayyor bo'lsangiz, hozir haqiqatni so'raymiz. Kitob e'lon qilganda bor, mana odam qo'rqadi. Nega? Qanaqadirchi bir shartni qo'ynoq o'ylabdi. Hozir bizda bitta shart bor. Avaz aka, bizda hozir eng qiziqarli shart ha yoki yo'q sharti. Oddiy, buni aytaman. Avaz aka, oddiygina o'yin, bilasiz, savol javoblar bilan ketadi, lekin siz mana yoki yo'q deysiz, mumkin emas. Ha yoki yo'q deb javob berishingiz kerak emas. Qolganingiz mashhur o'yin. Mashhur. 2 daqiqa vaqt beriladi. 2 daqiqada men sizga har xil savollar beraman, siz esa faqatgina ha yoki yo'q deb javob berib qo'ymasangiz bo'ldi. Hammasi yaxshi. Ketdi. Avaz aka, kayfiyatingiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshi. Bizni ko'rsatuvimiz sizga yoqyaptimi? Ha. Avaz aka, ha yoki yo'q mumkin emas deysiz. Ha yo'q demasin kerak. Faqat ha yoki yo'q deyishingiz kerak. Ko'rdingizmi, siz o'tkaza olmaysiz konkurs. Avaz aka, men o'tkazaman siz bilan konkurs. Anaqa, men zakovatmasa bu. Avaz aka, sinov oldik. Bo'ldi. Ko'rsatuvimiz demak sizga yo'q. Ha, nima? Muzaffar aka o'ynaydi. Boya qatta edingiz, xayolingiz qatta. Radioda eshitgansiz-a? Alibek ko'rsatuv deydi. Radioda bo'ldi, bo'ldi. Avaz aka, ko'pchilik bilmaydi qayerdan ekanligini, lekin u Asakadan, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, Avaz aka o'zi yoshlikdan qiziqchi bo'lishni xohlaganmi? Shunday. Yaxshi. Gaplashib o'tiraveraylik. Bemalol aytib bering bularni. Avaz aka, sizni birinchi yaxshi ko'rib minaman degan mashinangiz qaysi mashina bo'lgan sizni? Birinchi minaman degan mashina endi haligi o'sha u domda turgan qo'shnimiz Jigulisi bor edi-da. Ha. Shuni xotinimga aytardim, chiqib so'rachi xotinidan mabodo sotsa olamiz shuni derdim-da. Ha, rostdan sotsa olarmidingiz uni? Olardim. Endi o'sha paytda endi orzu shu bo'lganda. Qizil dedingiz. Hali o'zingizni rangi qanaqa? Anaqangizdan kelib chiqdi. Qizilmi? Maloshlimidi? Ha, rangi qanaqa? Oqmidi? Oq. Oq ya maloshli. Shuna. Safari rang deylardi. O'sha paytda shunaqa hisoblanardi. Shunaqa. Xo'p, siz u mashinani keyin oldingizmi, olmadingizmi? Qatta olib, ha? Ha, keyin boshqa. Xo'p, birinchi mingan mashinangizning nomi? Ana keldi birinchi chimda. Ana keldi. Birinchi mingan mashinangiz. Da kel. Ketib qoldi, bor. Birinchi mingan mashinangizning nomi? Tiko. Tiko mashinasi. Tiko haydaganmisiz? Tiko olganman. Esimda, 4200 dollarga tiko oldim. Aha. Mo'ykaga olib kirsam chokka o'tyapti-da mashinadan. Nima degan chokka o'tyapti? Chakka, ya'ni suv o'tyapti. Chokka. Skorostga suv tushyapti-da. U zo'r mashina deb sotib, dumalab ketgan ekan mashina. Tushunarli. A u mashinadan keyingi mashinangiz? Keyingisi Spark bo'lgan, 3 kun minib dumalab ketganman. Nega dumalagansiz? Unda ham qulab qoldi. Ayo'g'i. Tushunarli. Xo'p, konsertingiz chiqadi, to'g'rimi, yaqinda? Qanchada? Hech kim konsert qo'yasiz, endi qo'ymoqchi. 5 6 charchab qolmaysizmi? Qatta charchaysiz. Azayu, sevgan ishingiz bo'lgan. Kunni ko'paytiring faqat.
kuchim yetarmidi? Yetar. Mana chaqirish sizdan chiqmaydi mi? Chunki sizib de savol. Yo'q bular. Yo'q. Ha. To'g'risini aytdi. Voy. 2 daqiqa bo'ldi lekin. 2 o'ldi. Yaxshi. 2 o'ynagan. 2 da o'tgandan keyin. Men bil o'sha vaqt tugaganini bilib, ha de, yo'q. Yaxshi. Hayır. Lekin baribir bu o'yinning ustasi Muzaffarbek Mirzabekov hisoblanadi. Akamiz. Muzaffar akam zo'r chalg'itadi. Ha, ular juda ham zo'r chalg'itadilar va aynan shu javobga olib kelib qo'yadilar-da. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ikkinchi shartimizni o'tkazamiz. Ikkinchi shartni men e'lon qilaymi yoki siz qo'rqitasizmi yana? Shartlarni har doim men e'lon qilaman. Xo'p, xo'p. Marhamat, e'lon qiling. Demak, hurmatli tomoshabinlar, bizda ikkinchi shart. Ikkinchi shartimiz shundan iborat, Avazoxon, siz biron bir hazil aytasiz. Va u hazilingizni 3 xil janrda aytasiz. Rep, maqom, estrada janrida. Yangisini aytaymi yoki aytaveraymi? Qulayroq. Qaysi birdan qo'rqmaysiz? Yangisini aytishdanmi yoki eskisidanmi? Qaysi birdan? Bemalol aytavering. Bemalol. Qani ketdi. Afandi yo'lda ketayotgan ekan. Oyna turgan ekan-da. Oynani da optidi, da qarab, "Ey, uzr, siznikimi?" deb yana qo'yib qo'ygan. Yaxshi. Buni san'at oliygohida qilib ko'rganman men. Ha. San'at oliygohida shu latifani aytaman desam, sahnani to'xtatuvchisi buna qilib aytdi deydi. Sahna harakat to'xtatuvchisi buna qilib aytdi deydi. Sahna jangi o'qituvchisi buna qilib aytdi. Xatirapada o'qiganmisiz sahna nutqini? Xatirapada o'qiganmisiz sahna nutqini? Yo'q. Mahkam aka. Mahkam aka. Mahkam aka edilar. Mayli. Ket. Hiç doğru kelmayapti siz anaqalaringiz. Mayli, hiç qisi yo'q, situatsiya emas. Yaxshi. Men qiziqdim. Yaxshi. Men aralashib burun tishini. Men teskari bunda qilib o'tirib oldim. Mayli, ko'rsatuvdan keyin qiziqing. Mana yonlarda turaman. Bo'ldi. Ha, shuni endi rep qilib aytaymi? Ey, endi bular teskari turdiraman menga. Xo'sh. Ha. Ket. Mana rep. Rep afandi. Afandi? Ha. Ye. Biz qizasiyda yedirish kerak edi. Yo, yo, ye. Ye, afandi yo'lda ketayotgan ekan, birdan oyna topib olibdi. Shunda olib qarab, uzr, siznikimi deb qo'yib. Ye. Qo'ying. Endi maqom qilib. Va hech. Ya, maqom. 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 Maqom endi u jiddiy narsa-da. Jiddiy narsa. Maqom bilan hazillashib bo'lmaydi. Xo'p, milliy qilib ayting. Mayli, milliy qilib ayting. Bitta. Men nimaga bunaqa? Men bilasiz nimaga bunaqa aytdim? Aytib ber, aytib ber. Sabab bilaman men. Maqomni eshitmagan odam shunaqa eshitadi. Maqom bilasiz so'zini bilmagan odam shunaqa eshitadi. Uchinchisi. Estrada. Estrada yo'nalishida. Ya'ni popmi? Hip-hop. Hip-hopmi? Kim u? U yo'nalish. Masalan, aytaylik, Michael Jacksonni bitaniz. A pop qurali. Michael Jackson yo'lida aytib ko'ring. Andi yo'lda tetta turs. Siz aytingiz, ma'naga. Michael Jacksonni muxlis, men uchun bitta aytib bering. Men o'rnim yo'q aytdim. Gap so'z yo'q. Shlapa tushir, shlapa sal. Bekorga shlapa kiyma. Raqsga tushir. O'rtaga turali. Raqsga tushir. Bo'ldi, ketdi. Attandi yo'lda ketta turs qarasa yerda oyna turgan ekan egilib ko'tarsa qarasa o'zini aksida ko'ribdi uzr siznikimi debdi. Mana. Hop, Michael Jackson gilamga chiqib ashula aytmaganda. Mana ko'rdinglarmi? Mana shu men. Hop, masalda shuna qildirishardi-yu. Qarang, o'tiringchi. Ha. O'tiring. Qani meni tebratmasiz o'lim. Qani meni choyim. Dumalatadi bu lekin Alisher. Bitta joyda tutti. Bering. Alisher aka, voy. Bo'ldimi? Mikrofon olib. Meni uxlatib qo'yinglar. Kino olishayotgan ekan bitta joyda. Ana reysolar unaqa stulga o'tirib oladi-yu.
oturup alıp Rusep de otağan kepti de karab turup ta aktörümden çetke çıkan eken balam bir mutke karab argen tuttu. Kelim otağan ne dedi dese? Aa oturgan stulda kim dedi? Sa mash kino rejissori dese oşanı yoqatış kerek balam dedi. Nege? Nege dese? Özü hiç nasıl iş kılmasa iken, en iş başlansa stop stop de tutat koyar. Şartımızın adı marketing. Ayıp mende emas, avazeke. Meni şartım başkaçaydı. Kettik, başladık. Merhamet, mana şu... Siz özü istasavur kılasınız değil mi? Bizge bu nasana... Ha, bunu reklamasına reklamı geçip gerek. Bu buyum. Yedigen narsa emas. Lekin uni sotishingiz kerak. Reklama qilib bering. Reklama qilib sotishim kerak, ha? Ha. Lekin juda kerakli narsa. Nimaga? Yemaydi. Voy, etib ham qo'ya qoling nimaligini. Qo'ya qolasiz nimaligini. Bo'lsa olib chiqib o'zingiz ko'rsating o'sha narsa. Balki kiyadigan narsadir. Voy, to'g'ri. Minadigan narsadir. Ha. Xo'sh, Avazxon, bu qanchalik bizga muhim? O'zim reklama aytsam-chi? Ayting. Ayting-chi, qani? Doğru kesin mi acaba? Hatın, aşını yiysem mi dese bu benim? Yakşı, hakikaten. Ne miydi o? Vay yaramaz eken siz de sinem. Gugurt. Gugurt. Kettik. Gugurt reklama kılayım mı? Boldu. Boldu. Şimdi çünkü o öz etim. Tavsiye kılayım, tavsiye kılayım. Boldu. Bana şu mahsulatını hazır bizi tavaşa kılayken muhlislerinizde tavsiye kılayım. Şu mahsulatını. Hançalik bu nasıl? Bunlar şunu kigin köp köp işler. Kengisi ıttı. Ne ıttı? Eğer siz özünüzünü... Başka kalkın. Özünüzünü nakulayı kıskılayapsınız mı? Keçeleri uykunuz buzul yaptı mı? Haş. Eğer oğlanı bekli yaptı. Keyitince. Ha, ben cinayetçi var. Çırak özüm geçiyor yaptı değil mi? Merhaba Tavaz oğlum. Gitti. Siz özünüzünü keçeleri yalgız kıskılayapsınız mı? Hoş. Demek bu mahsulatımız sizin yalnızlığınızı sezdirmeydi. Karay. Vay. Kendisi. Kendisi. Ya zeyrek kırıyor bu tarafta. Zeyrek kırıyor. Şimdi, ne maham derdik? Şimdi bu mahsulatı maktayın. Ya ki maktayın. Bu sizi hakşıyız. Bu mahsulatı siz işletken misiniz ya işletmeyen misiniz? İşletken bu siz merhamet bizge ait verin. Ne mi deyiz siz mahsulat hakkıda? Kette. Bu mahsulat sizge yakadı mı yok ki yok muydu mu? Mahsulat? Hoş. Yakadı. Yakşı. Bu mahsulatı kimge vergen bular deyiz? Ya ki özünüzü alıp kalar deyiz? Siz dostlarınızı, yakınlarınızı ve özünüzge kadırdan bugün insanlarını Tolgan küllerige, toylerige ne madur sağa kılışge öyle ne yapsız mı? Hoş. En acayip sağalar bizde, mana ular. Ya makul gelin yok. Yakşı. Yakşı. O zaman azalda benim fikrim şuna kıyım. Tolgan külüs kaçan, Tolgan külüs kaçan sizi? Benim 4. yıl. Böyle 4. bana siz yakınlaşıp kaldı. Hey, sağa! Koy avazıke. Rahmet. Yap yok, yap yok, yap yok. Koyun. Doğru gibi kaldı da. Yakşı. Cüdem çırayla reklamı verdiğiniz. Tashrif izden başımız Osmon gitti avaz. Ana şimdi biz surat geçeceğimiz adette gidik. Ana ne göre? Sizden suratınız bizim ana bu tahta keşimizde joy oladı. Ne dedim? Doğru ettim. Tahta rastasıda mı? Ya ki tahta keş. Burçagimizden, foto burçagimizden. Kızımız ortaya tutsun. Kani kelin. Soğuk varmasın aldın ne? Avaz eke kelib shuna qangi chiroyli alo kayfiyat ulashganingiz uchun sizga katta rahmat. Sog' bo'linglar. Toshkentdan gapiramiz ko'rsatuvimizda. Rahmat sizga. Mazza qildik lekin.